Assalomu alaykum hurmatli zamonaviy diplomatiya podkastining kuzatuvchilari. Mana bugun biz podkastimizni keyingi sonini Lutfiddin aka Hajayev, ya'ni Diplomatik akademiyada xalqaro muammolarni amaliy tahlil qilish kafedrasi mudiri bilan birgalikda tashkillashtiramiz. Assalomu alaykum Lutfiddin aka. Va alaykum assalom. Mana bugungi muloqot uchun imkoniyat berilgani uchun men juda xursandman bu narsadan. Va men muloqotimiz boshida o'zim to'g'risida qisqacha aytib bersam, men mutaxassisligim bo'yicha sharqshunos, arabshunos, filologiya yo'nalishi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi tizimida 94-yildan 2022-yilga qadar ishlab keldim. Asosan vazirlikda faoliyatim Buxoro bo'limini boshqarganman. 94-98-yillarda vazirlik tizimida ishlayotgan paytimda 4 marta xorijiy uzoq muddatli xizmat safarlarida bo'ldim. Asosan Yaqin Sharq mamlakatlari, jumladan Saudiya Arabistonida va Misr Arab Respublikasida 2 muddatdan 4 bor diplomatik faoliyatimni olib borganman. Elchixonalarimizda turli diplomatik lavozimda, jumladan ikkinchi kotib, birinchi kotib, maslahatchi, muvaqqat ishlar vakili darajasida demak diplomatik martabaga, birinchi darajali maslahatchi diplomatik martabasiga egaman va vazirlik markaziy apparatida Yaqin, O'rta Sharq va Janubiy Osiyo hamda Afrika mamlakatlari bilan hamkorlik boshqarmasida bo'lim mudiri, boshqarma boshlig'i vazifalarida ishlaganman. Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetida 2022-yildan va Diplomatik akademiyada shu yilning may oyidan buyon faoliyat olib bormoqdaman. Xo'p, bo'lmasa bugungi mavzuyimizni o'sha Yaqin Sharq mamlakatlariga qaratadigan bo'lsak, hozirgi vaziyatga, misol uchun mana yaqindagina o'sha Trampni G'azo sektori bo'yicha loyihalari haqida qisqa suhbat qilsak siz bilan. Undan ham oldin ozgina ma'lumot berib o'tasizmi? Bizga Hamas va Hizbulloh tashkilotlari haqida ma'lumot berib o'tsangiz, qisqa ma'lumot endi o'sha kuzatuvchilarimiz uchun. Undan keyin bo'lsa Trampni G'azo sektori bo'yicha loyihalari haqida gaplashsak. Demak, Yaqin Sharq mintaqasi bu mintaqa juda muhim geosiyosiy ahamiyatga ega. Bu hudud bevosita uchiqda joylashgan hududda qamrab olishi bilan o'ziga xos ahamiyatga ega. Jumladan Yevropa shimolida, Afrika, Yaqin Sharqda Osiyo hududlari kesishgan muhim geostrategik transport yo'laklari, jumladan Suvaysh kanali, Fors ko'rfazi joylashgan hududni va Eron bilan bo'lgan katta hududni mintaqani qamrab oladi va mintaqada juda ko'p xalqaro miqyosdagi muammolar bu yerda hammasi o'z aksini topgan va eng jiddiy muammo bu Yaqin Sharq, ya'ni Arab Isroil mojarosi, Falastin Isroil mojarosi bo'lib kelmoqda va bu muammoni paydo bo'lganiga demak taxminan ildizlari 100 yildan ortiq va davrni o'z ichiga oladi. Aniqrog'i o'tgan asrning 19-asrning oxirlarida birinchi jahon urushi paytlari. Demak, taxminan birinchi jahon urushlaridan bir 20-25 yil oldinroq boshlangan. Bu ham bo'lsa
Yevropada, aniqrog'i Yevropa mamlakatlaridan, xususan Shvetsariyada sionizm tashkilotining, sionistik harakatning boshlanishi bilan aytishimiz mumkin va buning asosiy narsa bu ham bo'lsa Yahudiy millatiga mansub xalqlarning tarixiy o'z yurtlariga, ya'ni Buyuk Isroil davriga bo'lgan Falastin, Yaqin Sharqqa ko'chib borish maqsadi bo'lgan va migratsiyani qo'llab-quvvatlashgan. Va bundan asosiy narsa shu hududda, o'sha qadimiy tarixiy hududlarda demak Isroil davlatini barpo etish bo'lgan. Va bu sionizmning diniy siyosiy tashkilotning asosiy rahnamosi bu Theodor Herzl bo'lgan. U Shvetsariyaning Basel shahrida 1897-yilda kongressini o'tkazadi. Sionizm tashkiloti tashkil etiladi va bunda eng muhim yo'nalishlardan biri, asosiy g'oyalar shuki, demak yahudiylarni o'sha muqaddas joyga, ya'ni Falastin o'sha paytda hududlariga qaytib borishini, tarixiy joyiga har tomonlama rag'batlantirishdan iborat bo'lgan. Va bu maqsadda ikkita jamg'arma, ikkita fond tuzilgan. Birinchisi o'sha migratsiyani, yahudiylarni, butun dunyodagi yahudiylarni migratsiyasini rag'batlantirish, ya'ni qo'llab-quvvatlash fondi bo'lsa, ikkinchi ko'chib borganlarni o'sha yerda faoliyatini yo'lga qo'yish, ya'ni tashkiliy masalalarni hal qilishdan iborat bo'lgan. Natijada 1893-1904-yillardagi birinchi ko'chish davrida taxminan yiliga 1000 ga yaqin yahudiylar ko'chib borgan butun dunyoda. Yana bu harakatning maydonga kelishiga muhim omillardan biri Yevropada, ayniqsa Rossiya imperiyasi hududlarida yahudiylarga nisbatan ya'ni semitizm, ya'ni bosqin, zo'ravonlik kuchaygan. Bular Rossiyada. Ayniqsa Rossiya imperiyasida. Va bu esa o'sha yahudiylarni demak qandaqadir bir o'zini davlatini paydo bo'lishiga bir turtki bergan. Ikkinchidan, yahudiylarning millatiga mansub aholining ko'pgina g'arb mamlakatlarida, ayniqsa Britaniyada, Germaniyada, Shvetsariyada, Fransiyada, Amerikaning o'zida ko'plari ularni moliyaviy imkoniyatlari, siyosiy nuqtai nazardan katta kuchga aylangan. Va ular shu narsani amalga oshirish uchun demak siyosiy qo'llab-quvvatlashni erishishga harakat qilishgan. Va endi qaytadigan bo'lsak mintaqamizga, o'sha paytda Falastin Usmoniylar tarkibiga bo'lgan, Falastin deb atalgan hudud, ba'zan Shom ham deyishadi, bu hududlar qo'shilib ketadi. Falastin, Shom, hozirgi Suriya, Livan hududlarini qamrab oladi. Va shu nuqtai nazardan birinchi jahon urushi arafasida Usmoniylar Germaniya, Avstriya-Vengriya tomonidan turib, Antanta davlatlari, jumladan Britaniya, Fransiya va Rossiya imperiyasiga qarshi urushda qatnashadi. Va ilk bor yahudiylarni hozirgi Falastin hududiga qaytish masalasi ham 1916-yilga kelib Artur Balfour degan Britaniya tashqi ishlar vaziri tomonidan yo'lga qo'yiladi. U ham bo'lsa Britaniyadagi yahudiy jamiyati boshlig'iga yozgan xatida, u ham yirik Lord Ritchellga yozgan maktubida o'z aksini topadi, ya'ni hujjat sifatida.
Va o'sha paytda yozgan xatida u o'z navbatida, ya'ni o'sha xat yahudiylarni Britaniyadagi tuzilmasiga borish kerak edi. Bu xat. Demak, lord bo'lgandan keyin u katta mavqega ega bo'lgan Richard. Demak, shunda yozilgan xatda bu Artur Balfour Britaniya Birinchi jahon urushi yakunlangandan so'ng Isroil davlatini, Yahudiy davlatini paydo bo'lishiga huquqiga ega degan, o'zi taqdirini belgilashi degan narsalarni g'oyani ilgari suradi va shu qonuniy asos bo'lib xizmat qilgan. Keyinchalik esa 1918-yildagi Birinchi jahon urushi tugaydi va bu narsani o'sha paytda paydo bo'lgan Millatlar Ligasida ham hujjat sifatida qabul qilinadi. Va ikkinchi narsa shuki, hozirgi Falastinni boshqarish hududlarini bevosita Britaniya mandatiga o'tadi. Britaniya ma'lumki o'sha paytda mintaqada asosiy ko'pgina hududlarga ega bo'lgan. Jumladan Misr butunlay Britaniya tasarrufida o'tgan. Misr mintaqadagi oladigan bo'lsak, o'sha Suays kanali hududlari, Birinchi jahon urushi yakunlariga ko'ra, demak, Falastin Britaniya mandatiga o'tadi, Suriya, Livan esa bevosita Fransiya tasarrufiga o'tadi. Protektorati o'rnatiladi va eng qizig'i narsa 1922-yilda AQSh kongressda ham shu Balfour hujjatini asos sifatida qabul qiladi. Ya'ni Yahudiy davlatini tashkil etish. Va bu asosda harakatga kelgandan keyin Yevropadan, dunyoning boshqa mamlakatlaridan ko'plab yahudiylarning Falastin hududiga borib joylashishlari o'z aksini topadi. Demak, ayniqsa Birinchi jahon urushida, undan keyingi davrda yiliga 40 mingga yaqin Yahudiy ko'chib borgan. Birinchi jahon urushining oxiriga kelib, Falastin yerlarida 80 mingdan ziyod yahudiylar bo'lgan. Ular kelgandan keyin joylarda hokimiyatni, ya'ni muassasalarni tashkil qila boshlashgan. Sanoat korxonalari, ishlab chiqarish tashkilotlarini yo'lga qo'yishgan. Ayni paytda yahudiylar yashaydigan ko'plab joylarni sotib olishgan. Ya'ni qarovsiz qoldirgan joylarni sotib olishgan. O'shalarni o'zlashtirishga yangi g'oyalarni, yangi fikrlarni ham olib kelishgan. Ya'ni o'sha joyni taraqqiy ettirishga intilishgan. Shu tariqa Yaffada, hozirgi Tel Aviv shahriga ham asos solinadi kengayib borgandan keyin. Ular ko'proq hozirgi Quddusda ko'proq g'arbiy qismida joylashgan. Joylarni sotib olishgan, mulklarni sotib olishgan. Va asta-sekin mana shunaqa o'sha paytdagi bu ko'plab kelishlari mahalliy arab xalqini noroziligiga sabab, to'qnashuvlarga sabab bo'lgan. Bunday to'qnashuvlar 20-21-yillarda juda ham o'zi birinchi marta sodir bo'ladi. Bu tomonda yahudiylardan 4 nafar o'ldiriladi, arablar tomonidan 3 nafar, bir qancha har ikkala tomondan jarohatlangan soni ham ko'p bo'ladi. Bu jarayon ayniqsa Germaniyada 1929-yilda demak Gitlerning hokimiyat tepasiga kelishi va Germaniyada yahudiylarning 39-yilgacha hammasi quvg'in qilinishi, repressiya qilinishi Yevropadan demak asta-sekin yahudiylarning kelishini juda ham kuchaytirgan, ko'paytirgan. Bu esa o'rtada demak arablar bilan, tub aholi bilan
ko'plab nizolarga olib kelgan. Mazkur davrda esa demak yahudiylar o'z hududlarida ko'plab joylarda demak o'zlarini qurollangan otryadlari, guruhlarini shakllantirishgan, muassasalarni boshqarishgan, ishlab chiqarish ancha kuchga, salohiyatga ega bo'lgan. Shu o'rinda bir narsani yana bunga aytib o'tish kerakki, bu muammoda o'sha paytda 15-yilda aniqrog'i hozirgi Saudiya Arabistoni Hijoz deyishadi. Makka, Madina mintaqalari joylashgan hudud Hijoz da Hoshimiylarga tegishli bo'lgan Ashrafiylar boshqarishardi. Ular 1915-yilda ular o'zini payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam avlodlariga mansub deb bilishadi va ular Usmoniylar davrida shu joyga boshqarish vakolati berilgan bo'lgan. Va o'sha paytda shayx, ya'ni hozirgi Yordaniya davlatchiligi asoschilaridan biri bo'lganlardan Husayn davrida demak ilk bor ular Usmoniylarga qarshi harakatni boshlab, buni evaziga Britaniya tomonidan hozirgi Hijoz, Falastin, Suriya, Iroqgacha bo'lgan hududlarda Transyordaniyani, ya'ni qirollikni tashkil qilishga va'da olgan. Yuqorida aytib o'tganimizdek, Britaniya tomoni ayni bir paytda u mana bu Balfour deklaratsiyasiga binoan asosiy yahudiylarga o'sha bu narsada, bu borada va'dalar berib qo'ygan va qonuniy xatti-harakatlarni amalga oshirgan bo'ladi. Shu narsani ham aytib kelish kerak. Hozirgi Saudiya Arabistoni davlatchiligi asosi podshoh Abdulaziz bin Abdurahmon o'sha paytda podshohlikning, hozirgi podshohlikning sharqiy hududlarida, Najd hududlarida demak o'z davlatchiligini bardavom asos solib 1900 demak 52-yildan to 67-yilgacha hudud, bu ya'ni Iordan daryosining g'arbiy sohili Iordaniya tasarrufiga o'tgan, jumladan Quddus shahrining sharqiy qismi va G'azo sektori Misr tomonidan egallab olingan. Endi yana bir narsani aytish kerak. Sionizm paydo bo'lishi, ya'ni diniy siyosiy tashkilotning paydosi bu Arab Isroil nizosining kelib chiqishining asosiy sababidir. Va ikki millat o'rtasida demak bir-biriga bo'lgan nafrat hissiyotini, ya'ni dushmanlik hissiyotini nima qilgan? Shakllanishiga, ya'ni bu katalizator sifatida rol o'ynagan nizoni. Va ikkinchi narsa, hali bu paytda arablarning mintaqada hali to'la mustaqillikka ega bo'lmagan. O'sha paytda asosan Saudiya Arabistoni 32-yilda aytib o'tganimdek shakllangan bo'lgan. Misrga keladigan bo'lsa, Misr 52-yil iyul inqilobiga qadar, ya'ni Jamol Abdul Nosir podshohligidagi harbiylarning kelishiga qadar hali mustaqil davlat sifatida shakllanmagan edi. Ikkinchidan 1945-yilda Misrda pan-arabizm ham shakllanadi. Ya'ni sionizmga qarshi. Va shu tariqa demak Qohirada demak Arab davlatlari uyushmasi tashkil etiladi. Mana bu tashkilotda asosiy harakatga keltiruvchi kuch bu Misr bo'lgan. Va demak
bu o'rtada Arab-Isroil nizosi o'z yechimini topmasdan doimo urush holatida bo'lgan. 1967 yilga iyunida voqealardan bir hafta oldin Misr rahbari Jamal Abdul Nosir hozirgi Isroilning Elat portiga kiradigan dengiz yo'llari, Tiran o'tadigan yo'llarida demak transport qatnovlarini nima qiladi? Blokada qiladi. Bu holat demak diplomatik til nuqtai bilan aytadigan bo'lsak, kvazi bil deydi, ya'ni urush harakatini boshlashga sabab bo'lgan. Iordaniya tasarrufida bo'lgan g'arbiy sohilni, G'azo sektorini, Suriyaning Jolan tepaliklarini va Misrning Port Saidgacha bo'lgan Sinay yarim orollarini o'z tasarrufiga olib kiradi. Ya'ni shu tariqa demak 5-urushda tamomila arab qo'shinlari mag'lubiyatga uchraydi. Shu tariqa demak Isroil davlat hukumati bosib olingan hududlarni Isroilning nima deydi, tarkibiga deb e'lon qiladi va Quddus shahrini 1969-yilda abadiy bo'linmas poytaxti deb e'lon qilinadi. Bunga qarshi albatta Birlashgan Millatlar Tashkiloti o'sha paytda tegishli rezolyutsiyalarni qabul qilingan va jumladan 348, 232 rezolyutsiyalari qabul qilingan va tegishli bir qancha qonunlar, rezolyutsiyalar va qarorlar qabul qilindi va u asosiy narsa bu bosib olingan arab yerlarini da demak mustaqil Falastin davlatini barpo etish. Demak qisqacha aytadigan bo'lsak, birinchidan Falastin muammosini shakllanishida buyuk davlatlar rol o'ynagan. Demak, Birinchi jahon urushidan keyin Usmoniylarning mag'lubiyatga uchrashi bilan bog'liq, keyin BMT dastavval Millatlar Ligasi o'z demak bu Yahudiy davlatini tashkil etish, keyinchalik bu mandatlar, qarorlari BMTga o'tishi ham qabul qilinadi. Bu Falastin hududida demak Yahudiy hamda arab davlatini tashkil etish to'g'risida demak qarorlar qabul qilingan. Shu tariqa Birlashgan Millatlar Tashkilotining tegishli rezolyutsiyalari qabul qilinadi va Isroildan demak doimo o'sha bosib olingan arab yerlaridan 67-yil iyungacha qadar bo'lgan hududlarni demak o'z qo'shinlarini olib chiqish va o'sha hududda demak mustaqil Falastin davlatini barpo etish to'g'risida demak tegishli rezolyutsiyalar qabul qilingan. Quddus shahrini esa, sharqiy qismi esa Falastin davlatini poytaxti bo'lishi kerak edi. Endi shu yerda men bir narsani aytib o'tmoqchiman. O'sha paytda ikki davlat tuzish to'g'risida Birlashgan Millatlar Tashkilotining qarorini bajarishda, shu jumladan o'sha paytda demak aytganimizdek Isroil Falastin tomonidan demak boshliqlar bo'lmagan, liderlar bo'lmagan, siyosiy kuch bo'lmagan, davlatchilikni tashkil qilish uchun hali shakllanmagan kuchlar bo'lmagan, siyosiy kuch, siyosiy harbiy kuch bo'lmagan. Yahudiy tomonidan esa bu o'tgan qarib 50 yil davomida demak davlatchilik asoslari sekin astalik bilan yaratildi. Va ikkinchi tomondan nazarimda Iordaniya tomoni ham g'arbiy sohilni bermoqchi bo'lmagan. Shu jumladan Misr tomoni ham G'azo sektorini. Yuqorida aytganimdek 67-yil iyungacha bular Iordaniya tasarrufida bo'lgan. Va G'azo sektori esa Misr taraf tomonda bo'lgan. Va ikkinchidan bu muammoni hal etishga oid
Falastinda kuchlar 60-yillarning o'rtasida, aniqrog'i 63-yilda Falastin ozodlik tashkiloti tashkil etiladi. To'g'ri, u yerda bu tashkilot tarkibiga turli xil guruhlar ham, kuchlar ham kiradi. Jumladan turli g'oyalar bilan bitilgan, qarashlar bo'lgan siyosiy harakatlar bor. Va bular dastlab Livanda turib o'z qarorgohi bo'lgan. 1983-yil sentyabrga qadar bu o'sha yerdan turib Isroilga qarshi demak qarshilik harakatlarini olib borishgan. Va 1979-yilda demak Misrda Jamol Abdunasr vafotidan keyin Misrda Anvar Sadat hokimiyat tepasiga keladi. Va u Arab-Isroil muammosini hal qilishda demak Misr manfaatlaridan kelib o'z xatti harakatini boshlaydi va Jimmy Carter prezidentlik davrida, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti davrida demak Isroil bilan yaqinlashish, sulh shartnomasini imzolash 77-yilda va o'sha yili demak Quddus Sharifga, ya'ni tashrif buyurishi arab dunyosini demak norozilik keltirib chiqaradi va Misr bilan aloqalar to'xtatiladi, uziladi. 79-yilda demak Camp David shartnomasi imzolanadi va bunga binoan Misr Isroil davlatini e'tirof etadi. Tinchlik Camp David shartnomasi imzolanadi va unga binoan o'zini bosib olingan Sinay yarim orolini qaytarib oladi. Va bu imzolangan tinchlik shartnomasiga binoan Amerika tomoni demak Misr tomoniga yiliga taxminan 1.4 milliard dollar miqdorida harbiy yordam ko'rsatadi. Undan tashqari hukumatni qo'llab-quvvatlash uchun 300 million atrofida har xil iqtisodiy, ijtimoiy yordamlarni ko'rsatib kelmoqda hozirga qadar. Keyin arablar tomonidan Isroil bilan tan olish ikkinchi bu jarayon 94-yilda Iordaniya bilan ham xuddi shunday imzolanadi. Va aytish kerakki, Sovet ittifoqi davrida ham bu masalani endi tinch yo'l bilan hal qilish masalalari ham boshlanadi. O'sha nima deymiz, 1985-yilda Gorbachyovning hokimiyat tepaga kelgandan keyin 88-yilda Falastin ozodlik tashkilotini Falastin tuziladigan davlatini yagona vakili sifatida e'tirof etiladi. Va undan keyin Ester parchalangandan keyin yakka dunyoga hukmron bo'lgan Amerika Qo'shma Shtatlari asosiy rolga o'tadi bu masalada va Madridda, undan keyin Osloda bitimlar imzolanadi. Ya'ni Falastin davlatini barpo etish to'g'risida kelishuvlarga erishiladi. Jumladan Shimon Peres, Yasir Arafat Nobel tinchlik mukofoti bilan 93-yilda va hozirgi g'arbiy sohilda Rafahda Falastin muxtoriyati o'z qarorgohini poytaxt mas'ul o'sha yerda asosiy faoliyatini o'sha joydan olib boryapti va Falastin muxtoriyati tashkil etiladi. Va bu muzokaralar davom etib, keyingi bosqichda Falastin davlatini barpo etish kerak edi. Lekin hozir bir narsani aytishimiz kerak. Bu Falastin arab muammosi juda chigal. Nima bilan? Ham diniy, ham etnik, ham territorial, ham siyosiy nuqtai nazardan. Nima uchun? Birinchidan territorial nuqtai nazardan haligacha
hududlar masalasi. Isroil qat'iy bosh tortyapti qaytarib berishni. Ikkinchidan, Sharqiy Qudus ham bu Qudusni ajralmas qismi deb yon e'tirof etyapti. Shu mavqeni qat'iy egallab kelyapti. Uchinchi, arablar tomoni doimo 48-yilda chiqib ketgan qochoqlarni, falastinlik qochoqlarni Isroilga qaytib borishini talab qiladi. To'rtinchidan, bu narsa, ya'ni suv muammolari ham bor, migratsiya masalalari ham bor. Bu murakkablashishiga. Yana bir muhim tomoni, yuqorida siz bir savol beruvdingiz. Hozirgi kunda kelib Falastin muammosida asosiy o'yinchilar bular buyuk davlatlar bo'lgan bo'lsa, keyinchalik esa bu jarayonga mintaqa davlatlari ham, Turkiya, Qatar, Eron va 69-yilda shakllana boshlagan Hamas harakatining maydonga kelishi va Hamas ma'lumki bu ko'p davlatlar tomonidan demak terrorchilik tashkiloti sifatida tan olingan. Bu Isroilning paydo bo'lishiga davlat sifatida yashashiga demak qarshi, e'tirof etmaydi. Va bu asosiy muammo. Falastinliklarning o'zi ikkiga bo'lingani. Va 21-asr boshida, aniqrog'i 2005-yilga kelib Hamas harakatining G'azo sektorida va g'arbiy sohilda katta nufuzga, mavqega ega bo'lishi va 2007-yilda 2005-yilda o'tkazilgan saylovlarda ularni hokimiyatda ko'proq ovozga ega bo'lishi, lekin ularni boshqaruvga kelishiga yo'l qo'yilmagani, e'tirof etilmagani sabab bo'ladi va 2007-yilda ular G'azo sektorini to'la to'kis muxtoriyat kuchidan, ya'ni Falastin ozodlik tashkiloti Falastin muxtoriyati vakillarini chetlashtirib, hokimiyatni to'laligicha o'z qo'liga oladi. Shu tariqa demak Falastin muammosi yanada ketkinlashadi. U masalani hal qilishga qaratilgan o'sha paytda 2003-yilda Tinchlik kvarteti, to'rtlik kvarteti deyishadi, tashkil etiladi. Bu Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Amerika Qo'shma Shtatlari, Rossiya Federatsiyasi hamda Yevropa Ittifoqidan iborat. Buni arablar ham qo'llab-quvvatlaydi va o'z navbatida arab dunyosi ham, musulmon dunyosi ham, ya'ni Islom hamkorlik tashkiloti doirasida. Islom hamkorlik tashkiloti doirasida buni ham aytib o'tishimiz kerak. 1969-yilda Yahudiy radikallari tomonidan Quddusdagi Aqso masjidi yondiriladi. Va bu islom dunyosini demak o'z tashkilotini tashkil etishga sabab bo'ladi. Islom hamkorlik tashkiloti 2008-yilga qadar bu Islom hamkorlik konferensiyasi deyilardi. Paydo bo'lishiga olib keldi va buni asoschilari demak Saudiya Arabistoni, Misr, Marokash, Iordaniya, Iroq bo'lgan va boshqa arab mamlakatlari keyinchalik bunga a'zo bo'lib kirishgan. Mavqe nimalardan iborat? Buni 2002-yilda dastlab umum arab tashabbusi deb olindi. Ya'ni Saudiya Arabistoni podshohi Abdulloh tomonidan ilgari surilgan. Bu 2002-yil martda arab davlatlarining Bayrutda bo'lib o'tgan sammitida qabul qilinadi. Lekin bu tashabbus ham Isroil tomonidan qabul qilinmaydi. G'azoda esa Hamas tomonidan demak turli jang harakatlari olib borilgan. 2009-yilda bo'lgan, 2012-yilda bo'lgan, 2014-yilda bo'lgan va hokazo. Har gal bo'lgan to'qnashuvlardan so'ng
Yahudiy davlat tomonidan, Isroil tomonidan demak G'azo sektori nima qilinadi? Bombardimon qilingan. Ularning rahbarlariga, siyosiy rahbarlariga jismonan yo'qotish harakatlari olib borilgan. Jumladan Hamas harakatining asoschisi va nuqtai nazardan muassislardan hisoblangan Shayx Yosin 2004-yilda yo'qotiladi va 2023-24-yillarda harakatning boshqa vakillari ular ham jismonan yo'qotiladi. Ismoil Haniya va boshqalar. Va oxirgi bo'lgan jarayonlar esa 2025-yil oktyabrda Dohadagi muzokaralar jarayonida o'sha Amerika prezidenti Tramp tomonidan ilgari surilgan tinchlik shartnomasi loyihasini muhokama qilish jarayonida demak amalga oshirilgan zarbalar sabab bo'ldi. Endi Yaqin Sharq muammosini mana shu kunda yuqorida aytdik, o'yinchilar ko'p, aktyorlar ko'p. Demak, Hamasga asosan katta ta'sir o'tkazadigan, nufuzga ega bo'lganlar bular Turkiya, Qatar va Misr ham bu yerda faol qatnashyapti. Garchi Misr Hamas harakatini, buni musulmon birodarlariga, Misrda man etilgan harakat bor, musulmon birodarlari g'oyaviy nuqtai nazardan bularni mafkurasi yaqin bo'lgani uchun unga doimo salbiy munosabat bildirib kelgan. Lekin shunday bo'lsa-da, hozirgi Tramp tomonidan ilgari surilgan tinchlik rejasida Misr asosan ishtirok etyapti. Chunki Misr G'azo sektori bilan hududga ega bo'lgan davlat hisoblanadi. Chunki hozirgi kunda G'azo sektori dengiz tomonidan to'la blokada qilingan. Bu yoqdagi Misr bilan hududlari ham doimo nima deymiz, nazorat chegara punktlari bor. Rafah orqali amalga oshiriladi insonparvarlik. Endi bevosita Trampning tinchlik rejasiga o'tadigan bo'lsak, ya'ni 2025-yil 29-sentyabrda Tramp tomonidan ilgari suriladi. Dastlab bu 20 ta bandni o'ziga qamrab olgan edi. Asosiy maqsad bu urush harakatlarini, jang harakatlarini G'azoda to'xtatish. Chunki bu G'azoda bu qirg'in barot, qat'iom deymiz buni, qirg'in ketyapti. Ya'ni tinch aholi, ayniqsa ayollar va bolalar qurbon bo'lyapti. Endi buni shu nuqtai nazardan Isroil davlatiga va Hamasga ta'sir o'tadigan kuchlarga birgalikda demak shu rejani ishlab chiqarib Tramp tomonidan ilgari surildi. To'xtatish uchun birinchi navbatda demak 2025-yil oktyabrda Sharm-el-Sheyxda Tramp Amerika Qo'shma Shtatlari boshchiligida 20 ga yaqin davlatlar rahbarlari ishtirokida Tramp tinchlik rejasini amalga oshirish, to'xtatish va G'azoda demak muammoni hal etishga oid sulh bitimi imzolanadi, qabul qilinadi. Va shu tariqa 3 kun muddat davomida G'azo sektorida demak Isroil tomonidan demak zarbalar berish, harbiy jarayonlar to'xtatiladi. Hamas esa o'zi garovga olgan yahudiylarni va omon qolganlarini qaytarib berish, marhumlarni, o'liklarning jussalarini qaytarish majburiyatini, shuningdek Hamas talabiga binoan Isroil tomonidan umrbod qamoq jazosiga berilgan mahkumda bo'lgan 230 nafar falastinliklarni va 1500 ga yaqin turli muddatga
mahkum etilgan mahbuslarni ozod qilish to'g'risida kelishuvga beriladi. Bu birinchi dastlabki bosqichda. Buni hammasini asosan deyarli bajarildi. Chunki demak xususan sog' qolgan yahudiylar demak qaytarildi. Halok bo'lganlarning murdalari, jussalari esa to'laligicha berilmagan. Chunki hamma tomonning ta'kidlashicha bu jarayon hali ham davom etmoqda. Isroil o'zi aslida ham bu anaqaga amal qilgani ham yo'q-ku deyman. Demak, olganda to'liq amal qilgani yo'q. Hozirgi nima deymiz? Vaziyat juda nima deymiz? Mo'rt. Lekin eng muhimi keng ko'lamdagi Isroil tomonidan harbiy harakatlarning to'xtalishiga olib keldi. To'g'ri, Isroil tomonidan ham ba'zida demak zarbalar berib turilibdi. Lekin umuman olganda harbiy harakatlar to'xtadi. Endi shu bo'yicha ikkinchi bosqich, bu rejadagi ikkinchi bosqich, o'sha Tramp rejasida bu kerakli bo'lgan tomonlarga ham taqdim etildi. Jumladan bu bitimda xususan Falastin xalqini yakka yagona siyosiy qonuniy namoyandasi bu Falastin hukumati, ya'ni Falastin ozodlik tashkiloti edi. Hukumat bu yerda o'z o'rnini aks ettirilmagan. Ya'ni shu sababdan arab mamlakat davlatlari ko'pchiligi talabi bilan, qat'iy mavqesi bilan demak Falastin muxtoriyatida ham ishtirok etadigan bo'ldi. Lekin ba'zi bir cheklovlar bilan demak bu vosita bu rejani amalga oshirish uchun AQSh boshchiligida tinchlik kengashi tuziladi. Hali uni tarkiblari noma'lum. Ba'zi bir ommaviy axborot vositalarida tarqalganidek, Tony Blair, sobiq Britaniya bosh vaziri, lekin uni ham mavqei bizga ma'lum, arab dunyosida unchalik e'tirof etilmaydi. Ikkinchidan demak Falastinda o'sha G'azo sektorida xalqaro barqarorlashtiruvchi kuchlar tashkil etadi. Bu kuchlar tarkibi taxminan 35 ming qo'shindan iborat bo'ladi. Va bularni haligacha tarkibi noma'lum. Shu bois ham Tramp rejasi AQSh tomonidan Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh xavfsizlik kengashiga kiritildi va u 17-noyabrda, joriy yilning 17-noyabrda yakdilik bilan qabul qilindi. Garchi Rossiya va Xitoy unga ovoz berishdan saqlangan bo'lsalar ham, lekin veto qo'yilmadi. Bundan asosiy maqsad shuki, Rossiya va hamda Xitoy tomoni bunda Falastin davlatini kelajakdagi unga oid tashkil etishga oid hech narsa o'zida aks ettirilmagan. Bu eng asosiy muammo. Ikkinchidan, lekin hozirgi jarayonlarda bu bir muzokaralar uchun, bu muammoni hal qilish uchun turtki bo'lishi e'tiborga olingan holda, demak, qo'llab ular ham veto berishdan saqlanishdi. Shu tariqa 17-noyabrda qabul qilindi rezolyutsiya, Tramp rejasi. Bu nima beradi? Bu birinchidan qonuniy asosini yaratadi, tashkil etadigan. Chunki qo'shinlarning olib kirilishi u yerda arab tomonidan, mahalliy aholidan noto'g'ri, ya'ni salbiy qabul qilinishini oldini oladi. Ikkinchidan, BMTning rezolyutsiyasi bu Jahon banki, boshqa xalqaro moliyaviy institutning G'azoni qayta tiklashga moliyaviy yordam ko'rsatishini asos bo'la oladi. Bu narsa. Endi hozirgi ma'lum bo'lishicha, hozirgi kunda bu asosan bu tarkibga demak Misr, Iordaniya, Indoneziya,
hamda Ozarbayjon o'z qo'shinlarini berishni rag'batini bildirgan. Lekin haligacha bu narsa mexanizmlari yaratilmagan. Misr tomoni ham faol olib boryapti bu narsada, ishchi guruhlari borib kelyapti, muzokaralar olib borilyapti bu borada. Chunki Misr Yaqin Sharq muammosi bu uchun asosiy tashqi siyosatda muhim rol o'ynaydi. Chunki yuqorida aytib o'tganidek, Misr juda katta talafotlar bergan shu muammoni hal qilishda. Bevosita chegara hududlari mavjud. Keyin hozirgi Hamasga ham yuqorida aytganimdek xayrixoh emas. Chunki asosiy radikal terrorchi guruhlar shu orqali o'tishini, qurol-yarog' Sinayga olib kirishiga asosiy sabablar bo'lgan. Va Misr hududida bo'lgan yashirin tunnellarni ham Isroil bilan kelishgan holda, demak, anchasi tugatilgan. Ikkinchi, bu muammoni rejani bajarilishi uchun bo'lgan bir qancha eng muhimi nimalarga erishildi? Falastin nimada arab musulmon dunyosida, jumladan Misr uchun aytganimdek, Misr bu arab dunyosida eng nufuzli katta davlatlardan hisoblanadi. Va bevosita chegara ega va gumanitar yordamlar bilan bog'liq muammolar hammasi ichki vaziyatga ham ta'sir qiladi. Bu bir. Ikkinchidan, demak, arab dunyosida ham bu odgina bo'lsa ham bu narsa gumanitar yordamlarni kirib borishiga imkon beradi. Uchinchidan, Isroil tomoni nimaga erishdi? Isroil o'z maqsadiga erishdi. Bu rejaga binoan bufer zona tashkil qilinadi, ya'ni sariq hudud taxminan. Isroil qo'shinlari G'azodan chiqib ketgani yo'q. Ular taxminan 65% gacha egallagan edi. Endi hozirgi kunda bufer zonaga chiqqandan keyin sariq zonaga o'tgandan keyin qolgan hududlardan chiqish kerak. Ya'ni yuqorida aytib o'tilgan xalqaro birlar muvofiqlashtiruvchi kuchlar kirgandan so'ng ularning soni 35 ming kishi bo'ladi. Ularni G'azo sektori janubida. G'azo sektori ham 5 ta yirik hududlarga ega. G'azo, Shimoliy G'azo, janub tomoni bor, Rafah bor, Xon Yunus bor. Mana shu 5 ta yirik rayonlar desak bo'ladi. Territoriya bor yo'g'i juda ham katta emas. Toshkentdan 2 barobar kichkina. Ma'lumotlar ham ularga taxminan 365 kvadrat kilometr. U bo'yiga 41 kilometrni tashkil qiladi, eniga esa 10 kilometr hududni. Demak, shu hududda joylashish kerak. Ikkinchidan, bizga ma'lumki, Amerika qo'shinlari mintaqada mavjud, boshqaruv. Va ushbu markaz Isroilning Haregum degan joy bor, Haresum harbiy bazasi. O'sha joyda demak Birlashgan Kuchlarning markazi tashkil qilinadi degan taxminlar bor dastlabki davrda. Nima bo'lganda ham bu juda ham katta ish amalga oshirildi. Chunki bu jang harakatiga to'xtab katta gumanitar fojia bo'lgan voqeani oldiga to'xtatishga sabab bo'ldi. Mana endi yakunlarini qaraydigan bo'lsak, Isroil tomonidan ham ko'rdi. Ular o'sha 2023-yilda G'azo tomonidan Isroil hududlariga harbiy bazalarga zarbalar berilganda taxminan 1300 ga yaqin odam o'ldirilgan. Janglar davomida 2 yil davomida 1200 ga yaqin harbiylar halok bo'lgan. Falastin tomonidagi jarohatlar, qurbonlar 67 ming hozirga qadar, jumladan 20 mingini bolalar, 12 mingini esa ayollar tashkil qiladi. 90% G'azo sektori binolar, ma'muriy binolar hammasi vayron bo'lgan. Katta gumanitar fojia. Shu nuqtai nazardan Isroil tomonidan ayovsizlarcha olib borilyapti bu narsalar. Shuni nuqtai nazardan kelib chiqadigan bo'lsak, bu muhim qadam. Endi bu ahamiyati ikkinchi muhim bosqich bu bajarilishi.
talablardan biri ikkinchi etapda eng muhimi bu Hamasni qurolsizlantirish. Isroilning bu qat'iy talabi. Lekin kafolat yo'q. Ertaga qo'shinlar kirgandan keyingi un mexanizmlari hali shakllanmagan. Kuchlar maqomlari berilmagan. Turli xil ziddiyatlar kelib chiqishi mumkin. Ikkinchidan Hamasning o'sha texnokratlar o'tish davridagi bu o'tish davri 2 yildan iborat. 2 yil davrida demak shu texnokratlar hukumati, ya'ni hozirgi muxtoriyat u tamomila yangilanib vakillari, yangi yosh texnokrat, pragmatik qaraydigan muammoda. Hamas esa siyosiy hokimiyatdan chetlashtirishni nazarda tutgan, lekin Hamas ham katta kuch. Endi shu uchun turli xil nima deymiz, prognozlar bor, endi nima deymiz, variantlar bor, voqealarning rivojlanishi. Hamas qurolsizlanishdan voz kechmaydi. Bu yana oldingi vaziyatga qaytiladi. Ya'ni Isroil chiqib ketgani yo'q G'azodan. Yana qaytadan keng ko'lamda harakatlarni boshlab, harbiy harakatlarni, jang harakatlarini tamomila G'azoni bosib olib, qaytadan yana anneksiya qilishi mumkin. Ya'ni bilgan ma'lumki 2005-yildan to hozirga qadar G'azo sektoridan Isroil qo'shinlari olib chiqib ketuvdi. Va bu yerda qurilgan yahudiylar yashaydigan binolar hammasi vayron etilgan edi. To'la chiqib olib ketgan edi. Demak, ikkinchi marta qaytarib olishi mumkin. Bu esa Isroilni ikkinchi marta kirishiga, lekin bunga to'siqlar ham mavjud. Chunki bu tashabbus kimni tashabbusi? Tramp tashabbusi, prezident tashabbusi. Shu uchun u bundan saqlanib turadi. Ikkinchidan, OON, Birlashgan Millatlar Tashkilotining vakolati berilgan. Demak, ikkinchidan insonparvarlik fojiasi uchun Isroilning xalqaro miqyosdagi obro'yi jiddiy zarar topgan. Bundan tashqari izolyatsiyaga Falastin ham tan olindi ko'pgina, ayniqsa Italiya tomonidan, Fransiya tomonidan 1974-yildagi kelishuvga binoan demak Jolan tepaliklari taxminan 2 kilometr bufer zona bor. O'sha yerda OON kuchlari, ya'ni xalqaro kuchlar kiritilgan. Va Bashar Asad hokimiyati ag'darilgandan so'ng Isroil shu hududlarga kirib, o'ziga qaytarib oldi va ichkariga qarab kirdi. Ya'ni Suriya hududlariga. Bufer hududi ham yana 2 kilometr ichkariga oldi, Suriya hududlaridan. Undan tashqari Suriyaning harbiy havo mudofaasi hamda dengiz floti bazalariga, kuchlariga jiddiy zarba berdi. Natijada ularning salohiyati, qudrati hammasi yo'q qilib tashlandi. Va shu uchun ham hozirgi yangi Suriya hukumati oldida muammolardan biri bu Isroil bilan tinchlik shartnomasini hududlari bo'yicha masala turadi. Bu mavzu ham jiddiy mavzu. Buni keyingi muloqotlarimizda, uchrashuvimizda atroflicha ko'rib chiqishga imkon bo'ladi deb o'ylayman. Mana hozir siz bilan suhbat qildik. O'zingiz aytganingizdek juda ham katta mavzu. Yaqin Sharq mavzulari juda katta mavzu. Hozir mana o'sha Hamas va Isroil o'rtasidagi kelishmovchiliklar to'g'risida gaplashdik. Keling, keyingi mana shu suhbatimizda Hizbilloh, Eron va o'sha siz aytgandagi Suriya mavzularini o'sha bizning kuzatuvchilarimizga ochib bersak. Bo'lmasa bu podkastimizni hali tugadi deb ayta olmaymiz. Undan keyingi sonlarida bo'lsa shu suhbatimizni davom ettiramiz. Rahmat. Sizga ham katta rahmat, Lutfiddin aka.